Alloh taolo demak bizlarni dunyoga qiziqtirdi, bizlarni dunyoni ziynatli qilib ko'zimizga ko'rsatdi. Lekin Alloh oyatni oxirida mohiyatni ham aytdi. Zalika mataul hayati dunya. Bu narsalar dunyoning arzimas matohi. Vallohu indahu husnul ma'ab. Manzilu ma'volarning eng sarasi Allohning nazdida dedi. Ya'ni to'g'ri bu narsalar ziynatlandi, lekin bu bilan qiziqib qolmanglar. Bu narsalarni mukkasidan ketmanglar. Bu narsalar bilan butun hayotlaringizni o'zgartirmanglar. Butun hayotlaringizni shungagina sarflab qo'ymanglar. Alloh taoloning nazdidagi manzilu ma'volar eslaringizdan chiqmasin deb Alloh taolo marhamat qildi. Payg'ambarimiz alayhi salatu va salomdan Imom al-Buxoriy rivoyat qilgan bu hadisda قال النبي صلى الله عليه وسلم تعس عبد الدرهم تعس عبد الدينار تعس عبد الخميصة تعس عبد الخميلة إن أعطي رضي وإن لم يعطى سخط تعس وانتكس پیغمبر عليه السلام айтадылар Дирхамның құлы динарның құлы башан киімлерінің құллары хор бөлділер зор бөлділер бадбахт ва бахтсыз бөлділер Ularga mol dunyodan yetsa, hamdu shukrona qiladilar, xursand bo'ladilar. Mol dunyolari dirham va dinorlari ketib qolsa, g'amgin bo'ladilar, mahzun bo'ladilar. Ular ne qadar baxtsiz odamlar, burunlari yerga ishqalansin, deb Hazrat Rasululloh aytdilar. Ta'isa abdud dirham va ta'isa abdud dinor, bu yerga abd deyilyapti. Abd degani qul. Dirham va dinorning qullari baxtsiz bo'ldilar. Qanday ular qullik qiladilar? O'shanga sig'inadilar. Topinadilar. Qanday qullik qiladilar? Pul, mol va dunyo topish uchun mol va davlatli odamga ular sig'inadilar. Sajda qiladilar. Ularga lagambardorlik qiladilar. Dirham va dinorni qo'lga kiritishlik uchun barcha yo'llarni ishga soladilar. Xuddi shuningdek, payg'ambar alayhi salom aytibdilar. Taysa Abdul Khamisa wal Khamila bashan kiyimlarning kiyuvchilari qullariga ham xorlik bo'lsin. Ya'ni bashan kiyim kiyadi. G'ami shu kiyimi chang uchmasin, dazmoli ketmasin, bir narsa bo'lmasin. G'ami kiyim, g'ami shu, g'ami o'ziga qarash, g'ami go'zallik saloni, g'ami fitness klub. G'ami o'zining qomati, g'ami o'zining kiyimi, bundan boshqa hech narsa yo'q. Roza tutish kerak desa, men falon tabibni nimasini qilyapman? Falon tabibni retsepti bilan yuryapman, hozircha roza tuta olmayman. Nima uchun? Qomatim o'zgaradi. Siz ruku sajda qilishingiz kerak desa, yo'q, shimimning dazmoli ketib qoladi. Ozgina kambag'alga yordam bering, mashinasi yo'lda botib qolib desa, yo'q, oyoq kiyimim loylanadi. Demak, u bilib bilmay oyoq kiyimiga, kiyimiga, dirhamga, dinorga qul. Alloh taoloni o'zining panoh bersin. Birov haqni gapiryapti. Birov to'g'ri so'zni gapiryapti. Uni gapiga quloq solmaydi. Nima uchun? Dirham va dinordan qolib kelishi, mahrum bo'lishligi mumkin. Hazrati payg'ambar alayhi salatu va salom mana shuni bizlarga uqtirdilar. Dunyoga qul bo'lib qolishdan, dunyoga mukkasidan ketishdan barcha iqtidorlarni dunyo uchun sarflashdan payg'ambar alayhissalom bizlarni qaytardilar. Lekin mol va mulk, davlat va dunyo, davlatdorlik, mulkdorlik solih bandani qo'lida bo'lsa, dunyo va oxiratda uni saodatmand qiladi. Payg'ambar alayhissalomdan Imom al-Buxoriy rivoyat qilgan hadisda ni'mal malus solih li rajulin solih qanday ham yaxshiki pokiza mol chin musulmonni qo'lda bo'lsa mol pokiza manbasi pokiza kelib chiqishligi halol daromad manbalari halol va pokiza mulkdor odamning o'zi ham solih taqvodor sarflaydigan joyini biladi qo'yadigan joyini biladi Xadicha kubro radiyallohu ta'ala anhoning mol va mulklari
sharafli islom uchun tamal toshi edi. Biz sizning qiyomatgacha keladigan bashariyatning mu'minligiga xizmat qildi. Xadichaning tikkan molining savobi bizlarga yetib keldi. Xadicha onamiz radiyallohu ta'ala anha butun mol-mulklarini payg'ambar alayhi salatu vasallamga fido qilgan edilar. Hazrati Rasuli Akram alayhi salom da'vat qildilar. Butun bashariyatni islomga chorladilar. Islomni dushmanlardan asradilar. Ana biz siz musulmon bo'lib turibmiz. Xadichaning boyligi bizlarga manfaat berdi. Usmon radhiyallohu anhu. Hazrati Usmon Jayshul Usrani butun boshliq bir armiyani, polkni moliyalashtirdilar. Agar o'sha askar moliyalashtirilmaganda edi, islom dunyosiga katta tahdid, Rum imperatoridan katta bir xavfu xatar kelayotgandi. Musulmonlar kalaka qilindi. Xohlagan narxda ularga suv sotildi. Usmon radhiyallohu anhu turdilar, borib katta pulga Roma qudug'ini sotib oldilar, Madina yaqinidagi quduq. Musulmonlarni bu qiyinchilikdan, demak, iqtisodiy blokadadan chiqardilar, ularni suv bilan ta'minladilar, musulmonlar bemalol gerdayib g'oz bo'lib yurdilar.